pratiga en kanal där korporerar man för samma. Bizde bugungi videoda mana ish stolimni ko'ramiz. Ish stolimda nimalar bor, nimalar ish qilaman. Hozir shu haqida qisqacha gapirib o'taman. O'ylaymanki, har birta o'zini ishini professional bajarishi xohlaydigan odamda o'zini shaxsiy ish stoli bo'lishi kerak. E'tibor bergan ham bo'lsanglar, mana ish stolimda bu personalni kompyuter emas, noutbuk. Men noutbukni xohlagan vaqtimda personalni kompyuterga almashtirishim mumkin. Qanaqasiga? Bu oddiy yo'l, ya'ni monitor, klaviatura, mishka, o'zimga kerakli bo'lgan narsalarni ish stolimga qo'yib qo'yganman va hammasini o'zim noutbukim bilan osonlikcha ulashim mumkin. E'tibor beradigan bo'lsanglar, klaviaturam optik mexanika, bu menga ko'p vaqt yozishimda yordam beradi, ya'ni ko'p yozaman, klaviaturada ko'p ishlayman, o'shaning uchun menga mexanik klaviatura ya'ni ham ishimni yaxshiroq bajarishga yordam beradi. Monitorim orqasida Type-C hub qo'yilgan, ya'ni bu meni ko'rib turgan hamma narsalarni atigina bittagina port bilan meni MacBook'imga ulashishga yordam beradi. Bu nimaga kerak? Bu osonlikcha MacBook'ingizda ishlayotgan vaqtdan Type-C portdan sug'urib, o'zingizni istalgan joyga kompyuterni olib ketib, ishlarni o'sha yerda davom ettirib va uyga kelganda yana Type-C hubga qo'yib, ulab ishlatishingiz mumkin. Bu juda ham oson yo'l va bu o'ylaymanki, personal kompyuterdan albatta yaxshiroq, faqatgina bitta shart bilan, ya'ni noutbukingiz ham kuchliroq bo'lishi kerak. Hozirgi zamonaviy kompyuterlarning hammasida Type-C port mavjud. Agar sizlar noutbukingizda Type-C hub bo'ladigan bo'lsa, sizlar ham monitor, klaviaturalar ulab ishlatishingiz mumkin. Har doim ham ikkita monitorimni ochib ishlatmayman. Ba'zi bir paytlarda MacBook'im ekranini yopib qo'yaman. O'ziga yarasha sabablari bor. Stolimda kameramni zaryadka, batareykasini zaryadka qiladigani va men o'zim xohlagan vaqtda telefonimni zaryadka qilishim yoki bo'lmasa MacBook'imga ulab ba'zi bir kerakli rasmlar, muzika fayllarini sinxronizatsiya qilishim mumkin. E'tibor beradigan bo'lsanglar, hammasi Type-C hub orqali, atigina bittagina port orqali meni MacBook'imga ulangan. Undan tashqari pianino chalishga qiziqaman. Pianino ham bor. Bu pianinani menga yana ham ko'proq plus tarafi buni kolonkalari, ya'ni kolonkalar juda ham baland, bas stereo bemalol chiqarib bera oladi. Men MacBook'imni kolonkasini emas, pianinamni kolonkasini ishlataman va pianinamam Type-C hub orqali meni MacBook'imga bitta dona Type-C port orqali ulanadi. O'ylaymanki, sizlarga barcha kerakli bo'lgan narsalarni aytdim. Bu ish stolida men nimalar ish qilaman? Men bu ish stolida men kod yozaman, ya'ni saytlar qilaman. Sayt qilishim mumkin, video editing qilishim mumkin, video montaj va o'ylaymanki, bu ish stolida men hali ancha qolaman. Bu ish stoli bemalol menga har qanaqa professional ishni, har qanaqa o'zimga kerakli bo'lgan zadachalarni bajarishga yordam beradi. Sizlarda ba'zi bir ishlash mumkin bo'lgan savollarga qisqagina javob berib o'tkazaman. Desktop sound uchun nima kerak savol berishlar mumkin. Bunaqangi narsalar, monitor, klaviatura, mishka, hard drive nima kerak deb savol berishlar mumkin. Bular hammasi mani ishimni sifatliroq, tezroq, professionalroq bajarishim uchun yordam beradi. Ya'ni men monitorim 27 inchli bo'ladigan bo'lsa, noutbukimning ekrani 13 inchli. 13 inchlida ko'rayotgan narsamni men 13 inchlida qoldiraveraman. Lekin qanaqadir video montaj yoki bo'lmasam Telegramda o'tirgan bo'lishim mumkin, muzika eshitayotgan bo'lishim mumkin. O'sha vaqtda menga ikkita monitor qilib ishlatish yordam beradi. Ya'ni siz qachondir muhim narsani internetdan ko'rasiz va ishingizni davom ettirasiz. O'sha vaqtda masalan ikkinchi monitorimga o'sha ko'rayotgan videoimni qo'yib qo'yaman va ishimni monitorimda davom ettirishim mumkin. Yoki bo'lmasam ish qilayotgan vaqtimda kimdir yozishi mumkin, boshqa narsa qilishi mumkin. O'sha vaqtda Telegram bo'ladigan bo'lsa, Telegramni ikkinchi monitorimga qo'yib turib, birinchi monitorimda bo'lsa o'zimni ishimni sifatliroq davom ettirishim mumkin. Menga shu faqatgina shu narsa uchun kerak bu desktop. Ya'ni shu monitor, klaviaturali ishimni tezroq bajarish uchun kerak. Desktop qimmat bo'lishi shartmi? O'ylaymanki, desktop qimmat bo'lishi shart emas. Bittagina noutbuk, mishka va ish stoli bo'ladigan bo'lsa, o'ylaymanki, sizlarning ishingiz yana ham sifatliroq, samaradorliroq kechadi. Kravatda yotib olib, ustingizga noutbuk qo'yib olib ishlash bilan bitta ish stolida muhim ishni qilayotganingizni his qilib ishlashi o'ylaymanki, aniqligi uchun farqi bo'ladi.
Shu bilan bugungi videomizni ham tugatamiz. Videoni yoqqan bo'lsa like bosinglar va albatta kanalimizni podpisa qilishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.